Do'stlar, qaranglar, 2 900 000 so'm, 2 900 000 so'm. Mana bunisi ham 2 900 000 so'm. Do'stlar, bular hammasi o'zi bir xil narsa. Bu divan holati, bu roligini ochganingizda спальный holati. Mana bu esa shunday, buni yotkizsangiz, o'tirib choy ichadigan oshxona mebel bo'lib qoladigan holati. Transformer degan modellar uchtasi birda, donasi 2 900 000 so'mdan. Hammasida bunaqangi ikkita pufigi qo'shib berishadi. Mana bu boshqa ranglari. Yumshoq mebel so'rayotgan obunachilarimizga, do'stlar, Andijon shahridan Nusratillo akani ishlab chiqarish xonadonidan video обзор bo'lyapti. Bunaqangi уголок larimiz bor, ham спальный bo'ladigan mexanizmli, 3 700 000 so'mga, 330ga 230lik variantlari. Hammasida, do'stlar, materiallari моющий, ichlarida prujinalari bor, yog'ochi terekdan bo'lyapti. Va yana bunaqa Hightech, Chester degan hamma modelidan bor ekan. Video tagidagi nomerlarga bemalol telefon qila olasizlar. Chesterlarimiz 330ga 230lik varianti, ДСП саморез larda yig'ilgan, yog'och sherakdan, pampers prujinalari bor, 3 300 000 so'm stolidan tashqari. Mana shu stolimiz 500 000 so'mlik stol ekan, u degani 3 800 000 so'mga shu turishi bo'lyapti. Hightech degan modelimiz, yangi Hightech dedi shuni, 3 800 000 so'm ekan, 330ga 230, ikkita pufiga qo'shib beriladi. Ichlari bir xil, prujina terakdan qilingan, мочалка lari yaxshisidan. Bunaqangi Hightechda boshqachasi ekan, 330ga 230. Bunisi ham Hightech degan model, 330ga 230lik. Shu hammasi, do'stlar, 3 300 000 so'mdan stolidan tashqari ketyapti. Rangi o'zgarsa, puli o'zgarmaydi ekan. Video tagidagi nomerlarga telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApplari ham bor. Bunaqasiga 5 metr, bunaqasiga 4 metr desanglar, buyurtmaga ham qilib beradi ekan. Bonuslari, Andijon bo'ylab доставка si bepul. Mana shu ikkita modelimizdan 10 ta olganga bittasini bonus qilish berar ekan, ya'ni 10 taga pul to'laysiz, 11-si bekorga. Do'stlar, video yoqsa, bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. E'tibor uchun hammaga rahmat.